Hurmatli kuzatuvchilarimiz, mana sizlarga 25 grammli цепочка miz обзор i real ko'rishlaring mumkin. Mana probalari. Zargar ishi, biz tillo deb sotmaymiz. Misdan yasalgan, yuvib yuvib taqiladigan, ko'zni quvnatadigan zargar ishlari judayam go'zal. O'zimni tilloyimga birga bir chiqqan. И bu kobrani qaranglar, вообще chiroyli, silliq, ilmaydi. To'qilishlari ham, пайка lari ham, hech narsasi bilinmaydi, xuddi tillosiga birga bir, shunaqangi darajada chiroyli, вообще четкий ishlangan. Mana probalari. Ho'p, endi mana bu 50 gramm qalin цепочка, braslet so'raganlar uchun 50 grammliklarimiz, mana probalari. Mana judayam chiroyli, qalingina uzunliklari 60, 65, 70, hatto 75 santimetrda ham bor. Qizlar, tezroq to'lov qilinglar, bular birpasda tugab qoladi. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Bu chet davlatdagilar ham bularga oshiq bo'lib qolishgan, bu kobramizga. Qo'shni davlatdagi sotuvchi klientlarimiz ham. Tezda tugaydi.